Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men yana Farruh. Bugungi videorolikimiz yana 3D yo'nalishida davom etadi. Bugungi figuramiz aylana shaklida bo'ladi. Unda 15 ga 20 santimetr chizib olamiz. Va aylana shaklida doirani chizib olamiz. Aylana shaklida bu tomonga ham olamiz. Mana chizib oldik. Shu shaklda olamiz va mana shu shaklda davom etamiz kraska ishlarini. Bo'lsam biz boshladik bo'lsam. Qora kraska zarur bo'ladi. Biz bundan boshladik.
do'stlar 3D shaklida rasmimiz ham tayyor bo'ldi. Kimda qiziqarli savollaring bo'lsa kommentariyada yozinglar. Va bu video rolikda keng tarqalishida o'z hissalarini qo'shsalar juda ham xursand bo'lardik. Va obuna bo'lishni unutmanglar. Va kelgusi video roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.